Assalomu alaykum. Bugun o'nim tuxumlar bilan bayrama urdu talabalari novvoy olganini ko'ramiz. Ziyodulla novvoy oling bugun подарка. Bugunmi? Avo. Носки. Asa bizadan sizlarga unum bugun подарка. Rahmat katta. Bayramda bugun nima oldingiz? Hech nam. Hech nima bermadilarmi? Bayramlar bilan bayrama nima oldik? Berami bilan? Подарка. O, tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Ha, yana bizlar sizdan unum jamoasidan qo'shimcha yana подарка. Eng zo'r подарка ngiz nima bo'lgan og'a? Eng zo'r подарка m? Ha. Подарка m olmadim. А что, так можно было, что ли? Umuman olmaganmiz. Yo'q. Nechun? Men bilmaydilar. Bugun nima berdilar? Hech narsa. Unum jamoasidan mengina. Rahmat. Sizlarga. Bayramda eng zo'r olgan подарка ngiz nima bo'lgan? Set. Set? Oh. Ha, eng yomoni Eng yomon носки bor. Носки. Bugun nima berdilar? Hech narsa. Ana biza beramiz esa. Unum jamoasidan tabriklayman bayramlar bilan. Sovg'alarimiz bugun urdu talabalarining hammasini tarqatib bo'ldik. Unum jamoasi Vatan himoyachilari kuni bilan hammani tabriklaydi. Bayram muborak.